Nurullo, qanaqa qo'ylar bor, uka? Bugungi narxlar arzonladi haqiqiy. Narx arzonladimi haqiqatdan ham? Hada sovg'a kilomizda qo'chqordan ham to'pga deganlarga qo'chqorni arzon qilib keldik. Qo'chqorni ham. Bu to'rtalasi ham qo'chqor hozir. Buni bitta sovlig'i bor mana. Bitta sovlig'i bor, ha? Ularni soni 8 dona. Son 8 dona. Ha, qo'ylar bir qator ko'rsatib narx o'ta ham. Ko'rsatinglar chiqandi. Jonivorlar qaranglar, dumba go'shtlari ham toza narsa ekan, ha. Xo'p, soni 9 dona, 8 dona, bitta urg'ochisi bor. 8 dona, bir dona urg'ochisi bor. Narxi qancha? Bular narx sovlig'i bo'lganda 4 milliondan chiqarardi. Hop. Qo'chqorlar uchun 3 million 600 dan. 3 million 600 ming so'm Ha, obunachi. 3 million 600 dan samarqand- O'zlaring bilyapsizlar, sovliq qimmatlab ketdi, lekin qo'chqorlarcha narx tushganiga narx haqiqatdan tushibdi. 3 million 600 ming so'mdan. Bu qo'ylar 4 million sotilyapti turadi. 3 million 600 ming so'mni mana ukamiz yetkazib berishar ekan. Bosinglar gazni obunachilar, man Hammasini qulog'i butun. Hammasini qulog'i butun ekan. Ekranda nomer bor, bosadigan joyi keldi, bosish kerak.